Aka ukalar, bular oqdumlardan. Bu ham mayda bola cho'jasi, aka ukalar, 4 kilo tarozida. Tomosha qilib va maza qilinglar, aka ukalar. Ay joningdan. 4 kilo 200 bir o'ynaydi. Haqiqiy badancha, aka ukalar. Shuncha baravar cho'ja ko'tarmaydi kaltagini. Voy joningga shukur. 15 kun tomiga olib kirib o'ynayverasizlar. Ana jo'ja. Mana bularda o'zi adresi borda, aka ukalar, mana adresi ham bor. Tomosha qilinglar jo'ja. Yaxshi bo'lsa beradi, xohlasa bir bekor chiqib tomosha qilasizlar. Qani, aka ukalar, tarozida 3 kilo 600 100 talik mambo, aka ukalar, pixchi mambo, xudo xohlasa bir bekor chiqib beraman, tomosha qilasizlar, aka ukalar. Chapech oldirib yuboradi bu cho'ja. Borini aytaverish kerak, aka ukalar, bular 100 talik mambo. Tomosha qilinglar. 100 talik mambo. Baravarlik kuchaytirmaydi mana shu cho'jaga, aka ukalar. Cho'ja. Aka ukalar, bunisi nima deyapti? 5 kilo tarozida jonivor. Bu 5,5 kilo yo 5 kilo 600 bo'lib o'ynaydi. Mana jonivorlar, Hasan Husanlar, tomosha qilib ham maza qilib, 20 mayda chiqqan bola cho'jalar, aka ukalar. Hali bitta tuxum go'shagan yo'q. Donda turgan holatlari galadan olib olindi bular. Katagani bugun bo'ldi. Bugun nechi? 25 yanvarmi? Kataga kirgan kunlari. O'ng'allar kallalarini. Xo'roz formadan qaranglar endi. Voy joningdan, красавчик lar. Xom cho'jalar, aka ukalar, o'zi ham bolada, aka ukalar, tomosha qilinglar cho'jalar. Красавчик. Assalomu alaykum, aka ukalar, cho'jalar tomosha qilinglar, aka ukalar. 4 kilo 750 bunisi, aka ukalar, Hasan Husanlar. Rustam hoji akanikidan kelgan cho'jalar mana shular bo'ladi, aka ukalar. Yaxshi pulga oldim, yaxshi pulga sotiladi bular, aka ukalar. Formasini ham qaranglar, aka ukalar. 20 mayda chiqqan bola cho'jalar bular, aka ukalar. Bittasi 4 kilo 700, bittasi 5 kilo. Xudo xohlasa bular 5,5, 5 kilo 200 bo'lib o'ynaydi. Mana cho'jalar. Tomosha qilib ham maza qilinglar, aka ukalar. Puliga to'g'ri kelsa beriladi, aka ukalar. Mana jonivor. Voy joningdan. Mana aka ukalar. Ay jonivor, красавчик. Endi mana bugundan kataga tushdi, aka ukalar. Galada yurgan narsalari, aka ukalar. Bulardan 4 kilo ikkitasini oldim, aka ukalar. Yaxshi pul bo'lsa beraman. Ukalar, makonlar tomosha qilib ham maza qilinglar. Shohxunlarni hamdana makonlari. Ikkovi ham tuxumda tayyor makonlar. Voy joning sog' bo'lsin. Nima deyapti aka ukalar? Voy joning sog' bo'lsin. Qarab oling. Tomosha qilib maza qilinglar. Aka ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. Tayyor ikkovi ham tuxumda, aka ukalar. Bu hali oqdumlarni hamtana makoni. Hamtana xo'rozini bekorsini ham tashlab qo'yaman, tomosha qilasizlar, aka ukalar. Tayyor tuxumda ikkovi ham. Sekin Bu birinchisi, aka ukalar. Mana bu ikkinchisi, aka ukalar. Tomosha. Ukalar, deyapti, tomosha qilib ham maza qilinglar. Voy joning sog' bo'lsin. Hoji akanikidan yegan makon, ukalar. Rosa 2 kilo bo'ldi bu makon. Voy joning sog' bo'lsin. Makonni ham qaranglar, aka ukalar. Bitta eshikda. Mana kallalar. Mana aka ukalar, shu bardoviy cho'kolarni enasi bo'ladi, aka ukalar. Mana makon. Tomosha qilib ham maza qilinglar. Makonni ham qaranglar. Haqiqiy san'at asarida. Makon 2 tulik bo'ldi. Shu tuxumga kelib qoldi, aka ukalar, uzog'i bilan bir hafta turadi, aka ukalar. Lekin puli qimmat, aka ukalar, puliga to'g'ri kelsa beriladi. Qaranglar, kallaydi ham. Bu yuruvini qaranglar.